Kunlardan bir kuni, deydi, yolg'on haqiqatga qo'ng'iroq qilibdi endi. Latifa. Debdiki, havo zo'r, debdi. Tabiatga chiqmaymizmi? Endi u yolg'on telefon qilayotgan yolg'on u. Haqiqat sekin borib oynani ochib qarabdi. Ishonish bo'lmaydi uni gapiga. Qarasa, rostdan havo yaxshi. Alloh Alloh, bu yolg'on nega unaqa to'g'risini aytyapti? Nima qilamiz, tabiat qo'yniga borib cho'milamiz. Birga boribdi, bir ko'lni bo'yiga borishibdi. Yolg'on bilan haqiqat. Qarasa, suv rostdan toza, zilol suv. Yolg'on suvga kiribdi, juda ham yoqimli suv, iliq. Ke desa, endi yolg'on u, ishonmay yana qo'lini solib ko'ribdi-da haqiqat. Qarasa, rostdan iliq suv. Alloh Alloh. Yechinib suvga tashlabdi. Maza qilib suzib bunday qarasa, yolg'on haqiqatni kiyimlarini olib qochib ketgan ekan. O'shandan beri haqiqat yalang'och qolib ketgan ekan. Va aytishadiki, bu tabiiy bir latifada, ammo haqiqat bilan nimasi shu. O'shandan beri deyishadi, yolg'on haqiqatni kiyimlari bilan odamlarni ko'ziga ko'rinar ekan. Rost bo'lib, bizni chalg'itayotgan udir.